Surxon vohasida pişib yetilgan poliz mahsulotlarining xorij davlatlariga eksporti avj palladi. Qovun tarvuzlarimiz yaxshi. Mana bugun 5-chi mashinamizni jo'natayapmiz Rossiyaga. Qovun jo'natdik, tarvuz jo'natdik. Yomon bo'lmayapti. Ishlab chiqarish kooperativlari bugun o'zining samarali natijasini beryapti. 30 gektar maydon alohida ajratilgan bo'lib, u joyda 13500 tup ko'chatlar ekilgan. U ko'chatlar ham bugun hammasi rivojlanmoqda, hamda ularning oralariga yer yong'oq, o'sha oziqabob mahsulotlari ekilgan. Hozirgi kunda yurtimizda aholi, xususan yoshlar bandligini ta'minlash va shu orqali ayrim xonadonlarni kambag'allikdan chiqarish masalasi davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri bo'lib turibdi. Bu borada Surxondaryo viloyatida ham manzilli chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilib, yoshlarning barqaror daromad manbayiga ega bo'lib, mustaqil hayotda o'z yo'lini topishlari uchun bor kuch imkoniyatlar ishga solinmoqda. Ayni jarayonga vohaning birgina Muzrobot tumani misolida qaraydigan bo'lsak, 2020-yil yanvar-iyun oylari davomida tuman aholi bandligiga ko'maklashish markaziga 2816 nafar fuqaro ish so'rab murojaat qilgan va 743 nafar fuqaro xalq xo'jaligining turli sohalariga ishga joylashtirilgan. Shuningdek, tumanda 9 ta ishlab chiqarish kooperativi tashkil etilgan bo'lib, ularga 156.8 gektar yer maydoni ajratildi. Natijada 450 nafardan ziyod ishsiz fuqaroning bandligi ta'minlandi. 2,5 mingdan ortiq ehtiyojmand, kambag'al, bog'ichini yo'qotgan oilalarni xalq ta'limi jamoatchilariga jalb qildik. Shularning 859 nafari 33 yil bo'lgan yoshlar. Bundan 1400tasi boquvchisini yo'qotgan ehtiyojmand oila a'zolari hisoblanadi. Bundan tashqari bandlik jamg'armasi hisobidan tumanimizda 9 ta kooperativ tashkil qilindi va 450 nafar ehtiyojmand oila a'zolarini bandligi ta'minlandi. Shundan 247tasi kambag'al oila a'zolari, bundan 486tasi yoshlar va 37 boquvchisini yo'qotgan oila a'zolari o'sha 8 ta kooperativga bandlik jamg'armasi hisobidan 896 million so'm subsidiya ajratildi va har bir fuqaroga 30 so'mdan yer ajratib berildi. Bundan tashqari yer Jahongir ota hayot bog'i ishlab chiqarish kooperativiga 115 million mablag' subsidiya ajratib berilgan bo'lib, undan o'sha asosiy 5 ta yo'nalish asosida pul sarflangan. Pandemiya sharoitida xalq ta'limi jamoatchilarida 16 ta yo'nalishda tashkil qildik. Infeksiya ishlariga sanitariya epidemiologiya asosiyalik markazi bilan hamkorlikda 35 nafar shaxsiy tomorqaga subsidiya 85 nafar fuqaroga 165 million miqdorida bir sotli yengil konstruksiya issiqxona qurib berildi. Asosiy maqsad oziq-ovqat zanjirining xavfsizligini ta'minlash va aholini kambag'al qatlamini kambag'allikdan chiqarish va ishsiz yoshlarni ish bilan ta'minlash bo'lib, ushbu borada har bir tashkil qilingan kooperativlarga salohiyatli tadbirkor va ekspertlar biriktirilgan. Yer Jahongir hayot bog'i ishlab chiqarish kooperativiga Muzrobot Diplomat Trading agrofirmasi biriktirilgan bo'lib, bundan biz 16 ming dollar miqdorida eksport rejasi bor bajarish niyatida turibmiz. Qayd etish lozimki, tumanda aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish maqsadida tashkil etilgan ishlab chiqarish kooperativlari yer maydonlariga 7 bahorda qadalgan urug'lar bugun o'zining hosilini bermoqda. Tumandagi 1-chi sektor hududida faoliyat yuritayotgan Yer Jahongir Life Garden ishlab chiqarish kooperativiga ish bilan band bo'lmagan hamda kam ta'minlangan 50 nafar fuqaro a'zo qilinib ishga kirishilgan edi. O'z vaqtida qilingan mehnat ayni kunlarda yuksak samara bermoqda. Tumanimiz yoshlarni ish bilan ta'minlash borasida manzilli dasturlar ishlab chiqdik. Ushbu dasturga asosan tumanimizda yoshlarimiz uchun 45 gektar oboratdan chiqqan, o'sha suv bormaydigan 15-20 yil davomida bironta ekin ekilmagan yer maydonlari ajratilib, yoshlarimizga ushbu yer maydonlari bo'lib berildi. Ko'rib turgan joyimiz 15 gektar maydon bo'lib, bu maydonning 10 gektariga o'sha qovun ko'chatlari ham ekilgan bo'lib, yana bizda yoshlar bog'imizda 30 gektar maydon alohida ajratilgan bo'lib, u joyda 13500 tup ko'chatlar ekilgan. U ko'chatlar ham bugun hammasi rivojlanmoqda. Olma, olxo'ri, anor ko'chatlari hamda ularning oralariga yer yong'oq, o'sha oziqabob mahsulotlar ekilgan. Bundan asosiy ko'zlangan maqsad yoshlarimizning bandligini ta'minlash bilan birgalikda ularning o'sha xonadonlariga daromad keltirish, ularni ish bilan ta'minlash va kelgusida ularni tadbirkorlik yo'nalishidagi qobiliyatlarni rivojlantirish. Sohibkorlarning halol mehnati evaziga tabiat inom etgan bunday noz ne'matlarni dalaning o'zida tatib ko'rish va parvarishlash usullari bilan tanishishning ham gashti bo'lakcha bo'ladi. Shu kunlarda bu yerdagi polizorlarda bo'lgan kishining palagidan yangi uzilayotgan tarvuz qovunlarini ko'rib ko'zi quvnaydi. Bu yerda pishib yetilgan poliz mahsulotlarining 70% xorij mamlakatlariga sotilayotgan bo'lsa, 30% ichki bozorlarimizni, xalqimiz dasturxonini to'ldirmoqda. Bu esa albatta odamlarni hozirgi pandemiya sharoitidan hech qanday qiyinchiliklarsiz o'tishi uchun zamin yaratadi. Yer Jahongir hayot
Ota kooperatifidan 30-40 yer olgandik. 150-200 tup yong'oq ekkanmiz. Uni arasiga tarvuz yetishtirib berdik. Mana shu yerdan olib ketyapti. Sarson bo'lganmiz. O'zlar uzib eksport qilyapti chet elga. Qiynalganimiz yo'q, sharoitimiz juda yaxshi. O'zlari olib ketyapti. Mana yetishtirib tayyor qilib bo'ldik. 2,5 tonna, 4 tonna tarvuz oldik. Buni hosili 7,5 million pul bo'ldi. Buni iziga nasib xudo xohlasa ya oshqovoq egamiz. Rejalarimiz ham bor. Buni yig'ishtirib olgandan keyin 2-3 marta hosil oladigan niyatimiz bor. Muzrabot tumanidagi mana bu yer maydoni Diplomat Trading Export agrofirma mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli bo'lib, u 29 gektardan iborat. Mazkur agrofirmada 22 nafar yigit-qiz doimiy ish bilan band. Jamiyat qishloq xo'jaligi va poliz ekinlari yetishtirishga ixtisoslashgan. Bu yerda pishib yetilgan mahsulotlar asosan xorij davlatlariga eksport qilinmoqda. Shu bois hozirda jarayonga yana 20 nafardan ziyod mavsumiy ishchilar jalb etilgan. Ularning 50%ini mahalliy aholi vakillari tashkil etsa, qolgan qismini esa tadbirkor Sardoba tumanida tabiiy ofatdan jabr ko'rgan mahalla yoshlari orasidan olib kelgan. Bu agrofirma 2019 yil 14 mart kuni tashkil etildi. O'tgan yili biz mana shu 24 gektar maydonga qovun tarvuz ekib Rossiyaga o'tgan yil hisobidan bizlar 1 million 522 ming dollar eksport qilganmiz. Mana hozir mavsumimiz boshlandi. Hozirgi kunda 520 ming dollardan ortiq qovun tarvuzlarini va karam mahsulotlarini, bolgarskiy perets, pomidor shularni Rossiya mamlakatiga eksport qildik. Rejamiz endi bu yil nasib bo'lsa 1,5 million dollardan ortiq eksport qilmoqchimiz. Qovun tarvuzlarimiz yaxshi. Mana bugun 5-chi mashinamizni jo'natayapmiz Rossiyaga. Qovun jo'natdik, tarvuz jo'natdik. Yomon bo'lmayapti. Bugungi kunda mana bu 24 gektarni yetkazishga bizda mavsumiy 20 ta ishchi olganmiz. Undan tashqari yetmaganlarini shu atrofdagi oilalarda hammasini shu ishga jalb etganmiz. 24 gektar yerga poliz ekinlari ekamiz. Shundan 6 gektariga tarvuz ekamiz. Bu Amerikadan keltirilgan Holler degan sorti. 13 gektar yerga Bakinka degan sortni ekamiz. Urug'i Bakudan keltirilgan. Qozog'istondan Valet degan qovun sortini olib ekamiz. Mana bugungi kunda Valet degan qovunimizni uzib Rossiyaga chiqarishga taraddud ko'rib yotibmiz. Yashikka solib, joylab, mashinaga solish uchun Sardoba suv toshqinidan talofat ko'rganlarni olib kelib, mana 4 ta yigitni bizlar mana shu yerga ishlatib, o'shalarni oilasiga pul jo'natib, shu yerda ishlatib yuribmiz. Bundan tashqari 20 ta yosh yigit-qizlarimizni kollejlarni tugatgan, shu yerda yurganlarini mavsumiy ish bilan jalb qilib, mavsumiy ishda ishlatyapmiz bu yerda. Shu narsadan tashqari qilishga mablag'imiz yetmagan vaqtda 170 million kredit olib, mana shu qishloq xo'jalik mahsulotini yetkazishga ishlatganmiz. Bundan tashqari mana bu bandlik 20 ta yoshlarni qishlog'imiz atrofidagilarni bizga mavsumiy ish qilib 2-3 oyga o'zlari tomonidan subsidiya berib, mana shu yerga ishlatishga katta yordam qilyapti. Bir oiladan 3 ta, 4 tagacha odamlar ishlab 3 million, 4 milliongacha oyiga oylik olib ishlatyapmiz bu yerda. Ahamiyatlisi mazkur agrofirmaga bitta oiladan 3-4 kishi ham ishga olingan bo'lib, tinimsiz qilingan harakatlari natijasida ular ham yaxshigina daromadga ega bo'lishmoqda. Biz oilada 5 kishi yashaymiz. Ishsiz edik. Tuman bandlikni ta'minlash markaziga murojaat qildik. Bizni shu mahallamizda joylashgan Diplomat Trading agrofirmasiga ishga joylashtirdi. Hozirda oyliklarimiz joyida berilyapti. Bizga oyligimizdan tashqari qovun, tarvuz, qo'shimcha mablag'lar beryapti. Biz bundan xursandmiz. Insoniyat jiddiy sinovlarga duch kelgan bu yilgi sharoitda ham surxondaryolik mirishkorlar omilkorlik bilan mehnat qilib, sarxil meva, poliz va boshqa ziroatlardan mo'l hosil olishmoqda. E'tiborlisi, vohaning serquyosh zaminida pishib yetilgan poliz mahsulotlariga chet davlatlarda ham talab tobora ortib bormoqda. Shu bois mahalliy bozorlardan ortgan sarxil mahsulotlar peshma-pesh xorij davlatlariga eksport qilinyapti. Muxtasar aytganda, vohada erta bahordan boshlangan qovun sayli kech kuzga qadar davom etadi. Rustam Marqulov, Feris Tursunov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Surxondaryodan.